Assalomu alaykum, muhtarama Tatyana Akbarovna, hurmatli ustozlar, ofitserlar, mehmonlar. Bugungi tadbirimiz bu ma'naviy ma'rifiy tadbir. Oddiygina bu davlat suhbati emas. Bugungi tadbirimiz Shavkat Miromonovich ta'kidlaganidek, O'zbekistonni mustaqil, suveren, ozod va obod vatan qoldirgan inson sifatida o'ziga buyuk hayqir qoldirdi dedi. Islom Abdug'aniyevich uchun buyuk haykal bu O'zbekiston davlatining mustaqilligi, suverenligi, ozodligi, obodligi. Mana bu buyuk haykal. Shuning uchun men bu yerda bir tadqiqotchi sifatida, chunki Islom Abdug'aniyevich Karimov bo'yicha o'nlab kitoblar chop ettirganman. Bu hammasi 10,000, 5,000 nusxalarda. Birinchi kitobi Mustaqillik g'oyibdan kelgan emas. Keyin bundan tashqari Mustaqillik, xavfsizlik, barqarorlikni ta'minlash oson kechgan emas. Yuksak ma'naviy olamni asrash qayg'usi, bu yuksak ma'naviyat yengilmas kuch asarini o'rganish bo'yicha Paxta yakka hokimligi uning halokatli oqibatlari bo'yicha monografiya. Shuningdek, hozirgina ustozimiz Safar aka aytganday, Qatag'on haqida gapirdingiz, men kitob chiqardim, desantchilar yoxud ommaviy Qatag'onning yangi ko'rinishi. Buni hozir men rus tilida tarjima qilyapman, buni katta tirajda o'shani chiqaramiz. Shu biri tadqiqotchi sifatida shu Ichki ishlar vazirligi akademiyasida hozirgi kunda Shavkat Miromonovich ham aytayaptiki, yoshlarimizni shu ayniqsa o'sha mustaqillik arafasida, chunki mustaqillikning qadriga yetishin u kishining bir so'zlari bor, Jizzax viloyatida saylovoldi dasturida aytadida, agar davlat mustaqil bo'lmasa deydi, faqatgina ishchisi yoki oddiy dehqon emas dedi. Uning hatto rahbari ham tahqirlanadi dedi. Xuddi shunday fikrga. Shuning uchun bu yerda yuqoridagi buyuk haykal dedik, bu haqiqatda ham Islom Abdug'aniyevich bu uchun mustaqil davlatni qoldirdi. Endi men to'rtta jihatga alohida e'tibor qaratmoqchiman. Birinchi, mustaqillik arafasida ayniqsa hozir yuqorida ta'kidlandi, 83-chi, 89-chi, 89-chi, 91-chi yillardagi ijtimoiy iqtisodiy vaziyatga alohida baho bermoqchiman. Buni ekspertlarning fikriga asoslanib. Endi e'tibor beringki, O'zbekistonda mana shu 1983 yilda 17 million aholi yashagan. Endi bu yerda biz ko'p ana shu paxta yakka hokimligi dedi. Haqiqatda ham mamlakatimizda o'sha paxta yakka hokimligi davrida mana 83 yildan Sharof Rashidov vafot etgandan keyin desantchilar bu yerga tashrif buyuradi. Bu tashrif buyurish bu yerda yarim komissiyani hamraisi bo'lgan, bu yerda ustozlar o'tiribdi. Hattoki shu Gidlyan Ivanovlarga ham hech kimni kuchi yetmagan. Hech kimni kuchi yetgan, Markazkomda ham kuchi yetmagan. Buning sababi shuki, ular juda ham katta korrupsioner bo'lgan. Ular o'sha ola ta'sir Gorbachov paytida butun mafiyoz guruhlarini sotib olgan, jurnalistlarni sotib olgan, O'zbekiston atrofida o'ydirma gaplarni to'qigan, o'zlari haqida faqatgina o'sha maqtov so'zlar bilan maqolalar, kitoblar chop ettirgan. Va eng muhimi, mana shunday bir davrda Islom Abdug'aniyevich mana 1986 yilda Qashqadaryoga meni dedi, obkomning birinchi sekretari etib yuborishdi dedi, men bilardim dedi. Bu yerda dedi, bu mendan oldin ishlagan hokimlari ham dedi, u paytda obkomda birinchi sekretari yaxshilik bilan ketmagan dedi. Ularni maqsadi bitta edi. Islom Abdug'aniyevich ham bu yerda adashadi, Sibirga yuboradi, qamash kerak. Mana shunda ularni men bilardim ularni ko'nidagini dedi. Xotirlashida mana shunday so'z yozadi. Lekin hozirgina aytildi, Qashqadaryo viloyatida qilingan ishlar bo'yicha men bu masalaga to'xtalmayman. Ana shundan keyin 1989 yil 23-chi, mana qarang 30 yil bo'libdi. Bugun 20. Ana shu bugun Islom Abdug'aniyevich Farg'onada edi 30 yil oldin. U yerda yonib yotardi, hamma joy yonayotgan bir davr bo'lgan. Endi men alohida bir raqam bermoqchiman. Qarangda, faqatgina Qo'qonning o'zida bu Usmonovning darsligida ham bor, boshqa adabiyotlarda ham bor. 103 nafar yoshlar otib tashlanadi. 103 nafar. Bu raqamlar hamma joyda keltirilmaydi. U yerda bilasizmi nima uchun? U yerda bitta qulupnoy ishi emas. U yerda ijtimoiy iqtisodiy vaziyat o'sha pishib yetilgan edi. Odamlar kambag'allik dedi. Islom Abdug'aniyevichning bir kitobi bordi, o'shanda bilasizmi, Komsomolskiy pravda gazetasining savollariga javob aytadi. Men deydi, rahbar bo'lib kelganda deydi, O'zbekistonda deydi 21 million kishi yashardi deydi. Ana shunda bir paytda qarangki, 47%, ya'ni O'zbekiston aholisining qariyb 9,5 million kishisi ekstremal kambag'allik.
buni qashshoqlik deydi hozirgi paytda. Ekstremal kambag'allikda yashagan deydi. Mana shu vaziyat o'zi pishib yetilgandi. Undan tashqari, tashqaridan tajribali qo'llar buni millatchilik turli xil o'ydirmalar uyushtirib, nifoq solgandi. O'zbek xalqi bu tinchlikni, u palagi o'zi toza xalq. U faqat tinchlikni, u bolachaqam deydi. O'zbek xalqidaqa dunyoda mehmondo'st xalq dunyoda yo'q. Buni topa olmaysiz ham. Ana shunday bir xalqni o'g'ri muttaham dedi. Mana men Senskaya Pravda gazetasi 89-yil 30-aprelda chiqadi. Shu yerda Narod должен знать правду degan maqola chiqadi. Shunda yozyapti-da, qarang. Aytadiki, O'zbekistonning atrofini simxor bilan o'rash kerak. Turmadagi simxor bor-ku, simxor bilan o'rash kerak deydi. Va xuddi o'sha frislar minora qo'yib avtomat bilan turadi, minoraning ustiga deydi, soqchi qo'yish kerak deydi. Ular muttaham o'g'ri, qoraxo'r deydi. Buni alohida bu Kartashyanni maqolasi. Bu desantchilarning eng ashaddiysi bo'lgan. Polkovnik Hoji Muhammedovda bir urib orqasidan mushti bilan qontalash qilib o'ldirgan inson ana shu Kartashyan bo'ladi. Ana shunda bir davrda Islom Abdug'aniyevich aytadiki, biz deydi, mana shu paxta ishi bo'yicha qamalganlarni biz o'zimizga hujjatlarini, delalarini Moskvadan olib o'zimizga beringlar deb. Bir necha marta Moskvada chiqishlarda O'zbekiston va yana bir karra O'zbekiston respublikasini manfaatini himoya qiladi. Keyingi bir masala shuki, ijtimoiy iqtisodiyot vaziyati haqida juda ham to'g'ri gapirildi. Men bitta raqam keltiraman. 60-yildan mana paxta yakokimligini davrida 60-yildan 90-yilga davrida o'zbek yigitlarining bo'yi, mana yigitlar o'tiribdi. 7 santimetrga Yevropa yigitlarining bo'yidan pasayib ketgan. Nima uchun? To'yib ovqat yemagan. Kambag'al bo'lgan. Ko'krak qafasi 8 santimetrga qisqarib ketgan. Chillashtir degan so'z shundan kelib. Chillashtir dedi. Nimaga chillashtirsan dedi mana shunaqa. Va bizni yigitlarimizda 83%ini o'sha paytda Islom Abdug'aniyevich yozadi. Bular asosan qurilish batalyonlari. Bular deydi nimadiga xizmatga noloyiq derdi. Aslida bu yerda boshqa masala bo'lgan, siyosiy masala bo'lgan. Hatto shu yerda xizmat qilganlar aytadiki, siyosiy o'qishlar bo'lsa, markaziy manfaati bo'lsa, o'zbek yigitlari siyosiy o'qishda qatnashmagan degan. Mana shundaqa holatlar bo'lgan. Mana shunday bir davrda Islom Abdug'aniyevich, demak, O'zbekiston Respublikasi Kompartiyasini birinchi sekretari lavozimida faoliyat ko'rsatadi. Shunda aytadi, "Men oldin rozi bo'lmadim" dedi. Birinchi sekretar bo'lish uchun. "Men bilardim" dedi, "qiyin edi" dedi, "lekin men" dedi, "o'zbek xalqining manfaatini o'ylab" dedi, "men rozichilik berdim" dedi. "Shu millatni, shu xalqni" demak, ozodligi, obodligi uchun dedi, "men o'zimni umrimni baxshida etishim kerak" dedi. "Men o'shanda bilardim, boshimni bu" dedi, "boshni kundaga qo'yish bilan barobar, ya'ni plaqa" dedi. "O'sha kundaga qo'yish bilan barobar" edi. Ana shunday bir davrda, demak, Islom Abdug'aniyevich mamlakatni boshqardi. Bundan tashqari, alohida yana bitta raqamga keltiraman, e'tibor beringki, mana shu 86-89-yillarda ham paxtani iloji boricha rejani pasaytirishga harakat qilingan. Lekin markaz qayta qurish, ola ta'sir payti harakat qilganki, nima hisobiga? Chunki o'zi markaz asta-sekin kuchsizlanib borayotgan bir payt bo'lgan. Ana shunda bir paytda kimdan olish kerak? O'zbekistonda demak, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash kerak, paxtani berish kerak. Bizni paxtamiz hisobiga bilasizmi? Butun ittifoqni 70% doni tashqaridan olib kelingan. Lekin O'zbekiston o'zi ocharchilik osonasida qolgan. 2-3 kunga yetadigan o'sha don mahsulotlari qolgan. Bu ana shunday bir vaziyatda endi e'tibor beringki, chaqaloqlar, mana shu chaqaloq onalar o'limi haqida gapirdim. Men konkret bir raqam keltiraman. Ana shunday bir paytda e'tibor beringki, 1000 ta tug'ilgan chaqaloqqa O'zbekistonda, Qoraqalpog'istonda, Bo'zato va Andijonda 121 tadan o'lim to'g'ri kelgan. Endi taqqoslang. Kanadada 7 ta o'lim to'g'ri kelgan. Yaponiyada 5 ta o'lim to'g'ri kelgan. Bizni onalar o'limi, ham qonunlik haqida buni haqida gapirilmaydi. Ana shunday vaziyatda, demak, Islom Abdug'aniyevich qanday qilib respublikani nima qilishga mana shu ekstremal kambag'allikdan olib chiqish kerak, eng muhimi tinchlikni saqlash kerak, ko'proq mana shu o'limni oldini olish kerak dedi. Ana shu yerda men eng muhimi bu yerda men gapirilgan gaplarga to'xtalmayman. 1990-yil 20-iyun. Mana yaqinda bo'ladi. E'tibor bering, 3 kun bugun 5 kun o'tdi. Mustaqillik deklaratsiyasini qabul qiladi. Bu bilasizmi, boshini kundaga qo'yish bilan teng edi.
o'sha paytda mustaqillik deb. Bu o'sha mustaqillikka qo'yilgan birinchi ikkinchi tamal toshi edi. Chunki prezidentlik institutini joriy qilgandan keyin bu ikkinchi tamal toshi. Ana shu yerda qo'yilgan aslida tamal tosh. O'shanda 12-chi bandi bor. Aytadi, biz deydi O'zbekistonni deydi konstitutsiyasini ishlab chiqishimiz kerak deydi. Va ishchi guruhni tuzadi. Safar aka, mana bu yerda o'tirgan ustozlar buni juda ham yaxshi biladi. Mana shundan boshlab ishchi guruh bu konstitutsiyani ishlab chiqish degani bu mustaqillikning huquqiy asoslarini. Shavkat Miromonovich O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasining 24 yillikka bag'ishlangan tantanali marosimda aytdiki, mubolag'asiz Islom Abdug'aniyevich O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasining muallifidir dedi. Ana shu masalaga biz alohida urg'u berishimiz kerak. Keyingi masala endi eng muhimi masala o'sha paytda hamma narsa nima bilan bo'ladi? Din bilan bog'liq. Din afyundir dedi. Yoshlar o'tiribdi. Bizni Allohni tanitgan Islom Abdug'aniyevich beradi. Men ham o'zim dars berganman. Xudo yo'q deganman. Tavba qildim. Mana shu yerda o'tirganlarda shunda birinchi marta Uynoyda muqaddas ha safarga borishim 500 nafar kishiga imzo chekadi. Ikkita samolyot tayyorlanglar. Ichki ishlar vazirligi bilan Sog'liqni saqlash vazirligiga shu narsani ko'rsatma beradi. Shunda Garbachev telefon qilyapti. Что вы, Ислам Абдуганович, что вы там построите исламское государство или светское общество dedi. Shunda Ислам Абдуганович javob beradi. Biz dedi, bizning qadriyatlarimiz bu diniy qadriyatlar, bu muqaddas din dedi. Biz xalqimizni oliy kengashda mana shu bütün istaklarini inobatga olib, shunga biz qaror qabul qildik deb qat'iyat bilan aytadi va go'shakni o'shanda qo'yib qo'yadi. Keyingi masala O'zbekistonni nomiga tuhmat balosi yog'dirilgan bir paytda Islom Abdug'aniyevichni o'shanda aytadiki, men deydi, men uchun eng muqaddas narsa, eng muqaddas so'z bu mustaqillik derdi. U kishini bugun mana bu yerda juda ham to'g'ri nima qilingan mustaqillik o'zlikni anglash deydi va birinchi ta'rifni beradi. Mustaqillik deydi, bu o'zligimizni anglash deydi. Mustaqillik nima deydi? Mustaqillik bu tengi yo'q, eng ulug' huquq deydi. Ikkinchi ta'rifni beradi. Mustaqillik nima deydi? Mustaqillik deydi, biz intilayotgan, biz shuni xohlayotgan huquqiy demokratik davlat deydi. Mana qarang, bu ta'rifni berishini qarang, mustaqillik tengi yo'q, eng ulug' huquq. Ana bu demak ana endi alohida bir men ta'kidlamoqchiman 1991 yil men 10 gacha bo'lgan voqealarga to'xtalmayman. Bu kishi Safar aka aytib o'tdilar 91 yilda aytayapti. O'shanda qarangda mustaqillikni e'lon qilyaptilar. Hujjatli filmni ko'ringlarda. Zal sukut, jim bo'lib qolgan. Ha nimadan cho'chiyapsizlar? Deydi Islom Abdug'aniyevich. Biz mustaqillikni e'lon qildik degandan keyin qarsak chaldi. Buni ichida bizga o'xshagan formallar ham o'tirgan, boshqalar ham o'tirgan, hamma ertaga nima bo'lar ekan Islom Abdug'aniyevichga deganlar ham bo'lgan, ertaga buni markaz olib ketardi deganlar ham bo'lgan. Shu shubhani Tatyana Akbarovna, vi pomnite, Islom Abdug'aniyevich o'shanda aytganda, Hindistondan uchib kelganlaringda shunday o'shanda KGBni generallari kutib olgan. O'shanda men deydi Safar aka 25-chi avgustdagi farmon bor, butun ichki qo'shinlarni tasarrufga, prezident tasarrufiga qo'yganda. Shunda aytadi, men o'shanda shubha qildimki, shuni qilmasam bo'lmaydi dedi. O'sha qarorni, tarixiy qarorga nima qiladi? Imzo chekadi. Ana shu ham mustaqillikni bilasizmi, dastlabki qadamlardan edi. Keyingi masala, bu esda qolayotgan professor Azizxo'jayevning Chin O'zbek ishi degan kitobini ko'pchilik o'qigan. Biz yoshlarimiz endi biz akademiyada ham bular bo'yichalar ko'p haligi siyosiy, ijtimoiy o'qishlarda aytamiz. Shu yerda bitta masalada 1991 yil 6 sentyabr Mudofa ishlari vazirligi birinchi bo'lib shunga imzo chekiladi, tuziladi. Shunda Ahmedov Rustam Ahmedovni tayinlaydida, qarang bu epizodda Islom Abdug'aniyevich juda ham ziyrakligi shundaligi. Shunda endi eslatyapti. Bu manbalarga asoslanib aytilayotgan gaplar. Shundan Shapochnikov vertushkadan telefon qiladi. Islom Abdug'aniyevich dedi, siz dedi, bizdan maslahat so'ramasdan dedi, mudofaa ishlari vazirligi tuzibsiz dedi. Hattoki o'sha paytda 55 millionli Ukraina ham Morozovni tayinlaganda bizdan maslahat so'ragandi dedi. A sizda u yerda Turkiston harbiy okrugi bor, agar xavfsizlikni ta'minlamoqchi bo'lsangiz dedi. Shunda Islom Abdug'aniyevich aytadi, biz mustaqil davlat bo'ldik dedi. Biz mustaqillikni e'lon qildik dedi. Bizda mudofaa ishlari vazirligi bo'lish kerak dedi. Shunda agar dedi, u kishi yana kinoya qilgandan keyin Marshal Shapochnikov go'shakni qo'yadida Islom Abdug'aniyevichga nima yoqmaydi qo'ygandan keyin bu Ahmedovga yuzlanib aytadi. O'tiring dedi, o'tiradi, birinchi vazifani yuklaydi. Bugundan boshlab dedi, O'zbekiston hududidagi harbiy arsenallar chiqib ketish kerak emas dedi.
Bu bir deydi. İkinci. Bugünden başla bironta O'zbek mudofaa ishlariga tayinlik bironta O'zbek yigiti deydi. Sayuzga ittifoqqa borib xizmat qilmaydi. Shu yerda xizmat qiladi deydi. Uchinchi deydi, siz bugundan boshlab ittifoqda xizmat qilayotgan o'zbek ofitserlari juda ko'p bo'lgan, shularni olib kelishga harakat qiling deydi. Va ularni men uy joy bilan ta'minlashga harakat qilaman deydi. Ana shundan keyin to'xtang deydi. Siz polkovniksiz deydi. Siz deydi, u marshal deydi. Siz fuqarolik kiyimingiz bormi deydi. Yaxshi kostyum shim kiyas. Vazir bilan vazir tenglashib qarangda, hatto shu elementga ham e'tibor. Vazir bilan vazir tenglashib deydi. Gaplasha olishingiz kerak deydi-da, ana shunda ko'rsatmani beradi. Mana shunda, demak, holatlar bo'lgan. Bu shuning uchun bugungi kunda biz Islom Abdug'aniyevichda eng muhim masalasi mana shu mustaqillikni e'lon qilinishib. Endi 91-yilda referendumdan keyin 4-yanvarda prezidentimiz O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich qasamiyat qabul qiladi. Qasamiyat qabul qilganda birinchi gapi qilib bo'lgandan keyin minbarga chiqib birinchi gapi nima bo'ladi? Men deydi, bugun paxta ishi bo'yicha qamalganlarning hammasini af etdim deydi. Mening bu deydi, xayrli va xosiyatli ishim deydi. Kelajak uchun deydi, menga deydi, umid bag'ishlaydi deydi. Qarangda, u 5 minglab, 10 minglab, 100 minglab qancha odamlar o'shanda endi qurbon bo'lganlarni aytmaysizmi? Men shu yerda bitta siz aytdingiz, so'ramasdan olib ketdi dedingiz, Safar aka. Men o'sha kitobda men Lola Saidova bor, yuridik fanlari doktori, Buxoro viloyatini o'shanda Abkom kompartiyasining birinchi sekretarining qizi bo'ladi. Yuridik institutni endi tugatgan bo'ladi-da, shu epizodga nima qilan. U mana hozirgi biz SNB deymiz, hozir davlat xavfsizligini oldingi binosida podvalga uni ham tashlaydi. Butun qarindosh urug'inimi uzoq bo'lsa, quda andasigacha hech narsa bir haliga ro'yxatga olmasdan turib hamma boyligini olib ketavergan. Uyida nima bo'lsa, qudasinikida bo'lsa ham 45 ta shularga tegishli oilani hammasini narsasini olib ketgan. Endi qarang, hech kimdan so'ramagan. Lola Saidova yo'q bo'lib qolgan. Uni Tojikistonda milliy xavfsizlik o'sha paytda biz aytamiz o'sha KGB derdik, o'shani izolyatorga podvalga tashlaydi. 6 oy men o'sha yerda bo'lganman, menga hech kimga aytkizmagan deydi. Ana shunday bir azob oqibatlarda va men o'ylaymanki, bunaqa oilalar har 3 ta oilasidan bittasi mana shunday nima tashvishlarni ko'rgan. Ana shunda Islom Abdug'aniyevich bitta masalaga e'tibor beradiki, mana qarangda ikkinchi eng muhimi qanday qiyin sharoitda ishlagani bütün silovaya struktura, kuch ishlatuvchi strukturani hammasi markazdan bo'lgan. Viloyatda hamma prokurori, respublika prokuroridan tashqari viloyatda hamma prokurori, tuman prokurorlari hammasi markazdan kelgan. Mudofaa ishlari ham, ichki ishlar ham 7 kishi nafar O'zbekistonga kelib, 83'ten 89-yilgacha general unvoniga sazovor bo'lganlar. Hech kim ular go'yoki nima qilgan? Biz O'zbekistonda sotsialistik qonunchilikni himoya qilamiz degan masalada kelganda aslida O'zbekistonda boyliklarni tashib ketgan. Gidlanda nima uchun yengilmaganini men bitta nima rosa kitob topdimda bilasizlar O'zbekiston SSSR Fanlar Akademiyasi vitse prezidenti Erkin Yusupovdan mana shuni Ziyo izlab degan kitobida bir epizodni topdimda aytadi men Navoiyga bordim deydi. O'shanda u paytda Abkomda birinchi sekretar o'sha yerdan gidlan chiqib kelayotgan ekan deydi. Chiqib kelayotgan ekan tanishtirdi deydi. Bu kishi bizni akademigimiz bo'ladi shuni. Bu pulga sotib olgan deydi. Ertaga buni ham men ko'raman, sensiradi deydi. Ertaga buni ham men ko'raman, buni hammasini qamaymiz. Ilmda bular sotib olgan deyapti. Qarangda. Shunda deydi, og'riq his qildim deydi Erkin Yusupovich. Ana shunda hech kimni u ayamagan. Shundan keyin bilasizmi, unda pechat unda turgan ekan. Masalan, oltinni oldimi, pechat unda. Olgandan keyin kelgandan keyin buzar ekanda asosiy boylikni 9dan 10dan birini qoldirar ekan, 9 qismi o'ziga qolib, shu uchun butun boyagi men aytgandan yarinlar, bilasizlar, komissiya tuzilgan. Mana shu uchun Gidlan Ivanovni hech kim yenga olmagan, chunki juda ham korrupsiya avjiga chiqqan. U menimin degan korrupsioner bo'lgan va menimin degan mafiyoz. Moskvaning o'zida 13ta mafiyozni guruhini sotib olgan ekan. Ana shuning uchun ham uni hech kim yaqinda Ivanov o'ldi. Shuning uchun men demoqchimanki, mana shunday bir sharoitlarda, qiyin sharoitlarda Ichki ishlar vazirligiga 154 ta rahbar kelgan. Ana shularni bosim ostida o'zlari ishlagan. Bosim ostida ishlab, O'zbekistonning mustaqilligini e'lon qilgan shaxs bu Islom Abdug'aniyevich Karimov bo'ladi. 89-yildan bilasizmi,
1996-yilgacha O'zbekistonda kichik va katta 6000ga yaqin uyushgan jinoiy guruhga barham beriladi. Endi oddiy mana o'tiribsizlar. Bizda avtoritetlar bo'lardi. Hatto huquqni muhofaza bizda 83-yildan 90-yilgacha ichki ishlarda, prokuratura organlarida o'zak kadrlari hammasi olib tashlangan. Yo qo'rqqanidan ishdan bo'shab ketgan. Ana shunda bir paytda bilasizmi, Tavba, adolat degan gruplar paydo bo'lgan. Ichki ishlar buni yoki huquqni muhofaza qiluvchi ishlar buni qonuniy ko'rib chiqmagan. Hatto o'sha adolat tavba ko'rib chiqqan. Odamlar Baksyorskidagi pastqam joylardagi razborchiklarga mashinasini olish uchun yo boshqa masalalarda hammasi nima ana shunday bir sharoitda shunday bir botqoqdan olib chiqqan shaxs bu Islom Abdug'aniyevich Karim bo'ladi va qasamiyat qabul qilganda 92-yil lavozimga kirishayotganda bitta so'z aytadi. Huquqiy davlatning ko'zi ham, so'zi ham, quroli ham qonun bo'lish kerak. Mana biz hozir Islom Abdug'aniyevichni mana xalqimiz 2016-yilning 3-sentyabr kuni barchamiz uchun eng aziz, mo'tabar va mehribon inson, buyuk davlat va jamoat arbobi, jahon miqyosidagi yetuk siyosatchi, keng miqyosdagi dunyoviy tafakkur sohibi, ezgu amallar tashabbuskori, tinchlik va barqarorlik tayanchi, xavfsizlik arxitekturasining me'mori, konstitutsiyamizning ijodkori va muallifi, mustaqil O'zbekiston davlatining asoschisi, O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov bilan vidolashdik. O'tgan davr 3 yil bo'ldi mobaynida. Xalqimizning har bir vakili o'zining birinchi prezidentiga o'z samimiy dil izhorini bildirib, o'z qalblariga joy qilganlar. Buyuklar o'lmaydi. Bu tarix. Bu tarix. Mana shu uchun bugun Shavkat Miromonovich aytdiki, biz Islom Abdug'aniyevichni dedi, eng tahlikali zamonda O'zbekistonda rahbar qilib bergani bu Allohning marhamati edi dedi. Shuning uchun Tatyana Akbarovna, biz sizga uzoq umr tilaymiz, salomatlik tilaymiz. Yurtimizda mana hozir Shavkat Miromonovichning boshchiligida demak islohotlar amalga oshirilyapti. Biz oldinga intilyapmiz. O'zbekiston dunyo iqtisodiyotida, dunyo siyosatida, dunyo madaniyatida munosib o'rin egallayapti. Hozir biz Islom Abdug'aniyevich bitta masalani yaxshi ko'rardi, jipslashish. Shavkat Miromonovichning harakatlar strategiyasi ham bu jipslashtirish strategiyasi. Kelinglar, hammamiz ma'naviy quvvatlarimizni birlashtirib, bugun 33.5 millionli O'zbekiston xalqini dunyodagi obro'yini ko'tarish uchun xizmat qilaylik. Salomat bo'linglar.